Assalomu alaykum do'stlar, ko'rish programimizdan bag'oyat 90 va men xalq manfaati uchun kurashamiz kanalini admini. Orada ancha vaqt o'tib ketdi, ijtimoiy tarmoqlarga kanalimga video joylashtirmaganimga va xonaki ko'rinmay qolganimda sababi bor. Buni sababini keyingi roliklarda, keyingi videolarda batafsil ma'lumot berib o'tib ketaman. Hozirgi mavzuyimiz bizni Yangioboddagi bo'lgan voqea aslida qanaqa bo'lgan? O'sha haqida bo'ladi do'stlar. Yangiobodda haqiqatdan ham nima bo'lgan, qanaqa voqea bo'lgan? O'sha svet masalasi bo'yicha yangiobodliklar norozilik sifatida o'sha ko'chani to'sib olib, balonlar yoqib o'zini norozi ekanligini bildirgan va xolanki o'sha joyda aytishlaringiz mumkin, bu video eskirib ketgan yoki bo'lmasa bu videoni ko'rganmiz deb o'ylashlaringiz mumkin, lekin afsuski unaqa deb o'ylamasliklaringizni so'rab qo'ygan bo'lamiz. Sababiki bu kadrlar, bu videolar hali ekran yuzi ko'rmagan, internet ko'rmagan kadrlar bizda mavjud. Bizni qo'limizga kelib tushdi. Bizning qahramonimiz o'sha yerga qanchalik tazyiq bo'lmasin, qanchalik bosim bo'lmasin, harakat qilib, haqiqatni ochib berish maqsadida o'sha video kadrlarni saqlab qo'yib, mana bizgacha yetib kelishiga va xonaki sizlargacha yetib kelishiga katta hissa qo'shgan biz u qahramonimizga rahmat deb qolgan bo'lardik. Sababiki o'sha yerda bo'lgan voqealar, o'sha yerda bo'lgan jarayonlar ko'rib, hattoki men ham yaqinni ushlab qoldim. Sababiki tuman ichki ishlar boshlig'i Shavkat Normurodovning xatti harakatlariyu Alimov Sardor, ya'ni tuman hokimimizning o'g'illarining qilgan ishlari hammasi batafsil o'sha video roligimizda qo'yilib borilgan, ko'rsatilgan, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Biz nima demoqchimiz? Tuman ichki ishlar boshlig'ining sekin-asta kirdikorlari fosh bo'lib bormoqda, qanaqa inson ekanligi. Vaholanki prezidentimiz Shavkat Miromonovich shuncha sharoitlar yaratib berib, vaholanki o'sha ichki ishlar boshlig'i Shavkat Normurodovga o'xshaydigan mansabdorlarga qanchalik yengillik yaratib bermasin, xalqni o'ylasin, xalqqa yaxshilik qilsin, xalq tinchligini o'ylasin degan maqsadda shu lavozimga joylashtirib qo'ygan. Lekin afsuski bu narsasi bularga kelib boshqacha yo'nalish olib ketyapti. Biz hayron qoldim, shunchaki prosta tak shok holatida. Demoqchimanki, o'sha yerdagi Yangioboddagi jarayon, Yangioboddagi o'sha norozichilik bo'lganda o'sha videolarda har bitta fuqarolarni, o'sha yerga qatnashgan fuqarolarni uyiga borib, o'sha videolarni o'chirishini talab qilgan ichki ishlar xodimlari. Vaholanki o'chirgan ham, nechtasini qo'rqitgan, nechtasiga qanaqadir tazyiqlar o'tkazgan, bizga o'sha ma'lumotlar yetib keldi. O'sha yerda bo'lgan, o'sha yerda videoga olgan fuqarolar ismini, kimligini aytolmaymiz. Bu videodan keyin tuman ichki ishlar boshlig'i Shavkat Normurodovga chora ko'riladi degan umiddaman. Sababiki bu birinchi martasi emas. Bundan so'ng buni yopti qilganidan so'ng rayonimizda Muzrabot sentrida xuddi mana shunaqa holat bo'lib, svet masalasi bo'yicha xalq yana norozilik ko'tarildi. Yana oradan ancha vaqt o'tib, Oriyat mahallasi, ya'ni Erpet chorrahani oldida yana fuqarolar bu svet emas, lekin afsuski ko'cha masalasi bo'yicha mana shunaqa balon yoqib o'zini norozi ekanligini bildirdi. Agar mana shu narsalarga chek qo'yilmasa, buni ko'radigan tegishli tashkilot rahbarlari ko'rmasa, bu uchinchi bo'lsa, bundan keyin ham bo'ladi degan umiddaman. Sababiki bular o'sha shunaqa narsaga ko'nikib qolgan, hammasi birgalikda ish qiladi, hokim, ili nachalnik, buni ko'radigan tashkilot esa yo'q. Chunki Shavkat Normurodov aytganidek, meni tankam bor, respublikada qo'lingdan hech narsa kelmaydi, qayerga borsang bor degan jumlalarni ishlatgan. Biz shundan keyin xulosa chiqarmoqchimiz, endi yana bunaqa hodisalar bo'lmasligini, holanki xalq yana bulardan aziyat chekmasligini istagan bo'lardik. Shu uchun mana shu videoni biz taqdim etishga qaror qildik do'stlar. Oxirigacha ko'ringlar. Bu videoni boshini ko'rib, biz ko'rganmiz deb o'tkazib borishga shoshilmang. Chunki bu hali siz ko'rmagan kadrlar. Siz buni
tasavvurunuzga sığdırılmaydı. Yani hatta ki öyle tüşlerinizi kırmayan videolar. Naçallik diyor, bez forma kelgani, bez nömer kelganligi. Vaholanki o'sha fuqarolarning ustiga yonib turgan, cho'g'ib turgan, balonda tepib borgan kadrlar bor. Demoqchiman, oxirigacha ko'ringlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Videoning so'ngida yana gaplashamiz. Boz kelar. Yo, hamma joyda emas, bizga 5 kundan beri. 5 kundan beri yo'q. Hamma joyda bor, svet bor, faqat bizga yo'q. Hamma joyda yo'q. Keyin hamma joyga yo'q, svet bizga yo'q. Mana uchastka, to'xtatdim uchastka o'yini. Mana uchastka to'xtatdim, uchastka. Ayting aytishimi? Yaxshi deng. Yaxshi. Umrimda birinchi ko'r, tanim. Shan aytdi. Uchas qo'y tushmaydi yomg'ir qaray, mo'sh. Hozir ketdik, ko'ramiz deyapsiz. Yo'q-da, garagan yo'q, hammasi qotib-qotib ketdi. Uyda hech nima qolmadi, zarar, telefon ham zarar yo'q, chiqma yo'q. Uyni qo'yib qo'yavering. 5 kundan beri. Yo'qildi, faqat bizga. Hala bu nima qarashmaydi? Hozir borkun. Hozir kramdan kelyapti. Yo, rais. Kim deymiz? Bo'lmaydi, qura olmaydi. Nima ishi bo'lsa qilaveramiz, tong otguncha. Karantinga xalq qiynalib yashayapti. Davlat tomonidan bir yordam bo'lmasa. Xalq suyetdanim qiynalib yashayapti. Svetini bersin. Shaharliklar nima o'y bormi yo pul ko'taryapti ular. Ularga svet bor, bizga yo'q. Nima? Pastdan izlayapti deganda o'tir yo'q, o'tir yo'q nima? Yo'qingizga yotib olib. Ha?
Nömere mi yoktu? Kim edi bu? Bu videonun çıkarışımızdan maksat kimdir hakoratlaş, kimdir yomonlaşmaz. Bu şunchaki haqiqat nochib bermoqdamiz. Çünkü bu video çıkanıda bu videonu ko'rib ve bu odatdagi hol şunchaki tinchib ketibdi. Hammasi joy-joyida deb o'ylagan insonlar uchun bu. Hech qanaqasiga joylashib ketmagan bu fuqarolarga tajriba o'tkazilgan vaholanki ijtimoiy tarmoqlarga tuman hokimligi Alimovning matbuot xizmati yo ichki ishlarning matbuot xizmati yolg'on ma'lumot bergan sababiki rayonda bo'layotgan voqealar bo'layotgan jarayonlarni yaxshi ko'rsatish maqsadida hammasi bizda yaxshi degan bir fikrni xalqning o'rtasida uyg'otish kerak edi va xolanki o'sha narsani qildi-yu lekin o'zimizda maqol bor haqiqat egiladi bukiladi lekin afsuski sinmaydi degan xalqimizda maqol bor, bir kun emas, bir kun baribir haqiqat yuzaga chiqish kerak edi. Mana do'stlar, yuzaga chiqdi. Bundan ham yaxshi videolar, bundan ham qiziqarli videolar faqatgina bizning kanalimizda chiqadi. Birinchi bo'lib ko'rishni eslatamiz, podpisatka tugmasini bosing. Hamda like tugmasini bosib qo'ying, shunchaki siz ko'rgan videolaringizni do'stlaringiz ham ko'rib, ulashib, kengroq tarqalishini biz o'qlagan bo'lar edi do'stlar o'zlaringizni ehtiyot qiling. Ota-onalaringiz duosini olinglar. Zeroki duo har xil balolardan, har xil yomonliklardan asraydi. Hattoki tuman hokimi Erkin Alimov, hattoki tuman ichki ishlar rahbari Shavkat Normurodovni qamoqdan ham asraydi do'stlar. Yana ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Siz bilan xalq manfaati uchun kurashamiz kanalining admini bo'ldi. Yana sog'lik, salomatlikda ko'rishamiz.